بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم. خوشبوخانه دانگه یغلگان مهماندار و مزباندار. اولا الله سبحانه و تعالیه به عدد حمد و ثنا سیدی پیغمبرمون محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم گه درود و صلواتلارمز بولسن کی خانواده‌دا بگن خرسندچیلیک فرزندلارنی عزیز جاندن عزیز فرزندلارنی نکاح تویی مناسبتی بلن شو نکاحنی ایلانیگه ایل و خلقنی چقیریب دستورخان سالیب پولگه توکیب توپکنلارنی توکیب سوچیب bizlarni esa xonadonimizga borib chaqirib, bizlar mana saqlaqqa ijobat qilib kelib o'tiribmiz. Avvalgi taomlar tortib qilinib, nafslar orom oldi. Endi shu dasturxonni haqqini ado qilishlik maqsadida Alloh subhanahu va taoloning Qur'oni Karimdagi Hujurot surasidagi bir oyat haqida qisqagina birgalikda bir mulohaza qilsak. Avvalo Hujurot surasi musulmonlarni hamjihat bo'lib bir-birovlari bilan oqibatlik, bir-birovlarining haqqini ado qilib yashashliklari uchun kerak bo'lgan ko'p usullar bayon qilingan. Xususan payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning huzuri shariflarida qanday odob bilan turishlik haqida, masalan, oyat Qur'on shu suraning avvali Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuru şeriflerinde ovazlarını kurtarmasızlıkça bu da duyurken. Bazımız, uzumuz uzara bir bravımızını bakırıp çakırıp gepleşir, çakırgenimizdeki Peygamberini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dakikini çakırmasızlık hakkıda o da verir. Kulay dağılır. Şu nefsine nümesi Medine-i Münevvere'ye borgen ve Mekke-i Mükerreme'ye borgen adamlar bunu halatını hız kıladı. Madina-i Munavvara'nın halkını sokin, vazmin ekenliğini, cin ekenliğini biledi. Doğru, bazı bilmeyen bir haberlerde oluşu mümkün. Çünkü mehman çok büyür diyem, şu halat buladı. Lakin bari de bilinip duradı. O şey sokinlik, o şey vazminlik bilinip duradı. Çünkü Allah Ta'ala bizge şu Resulullah'ın huzuru şeriflerinde o adam bilet duruşge şu düşünüyor. Şu adam değil, tabi bugün ustazlarını, ilim ahıllarını aldı da hem ularni oldidan ovozingizni ko'tarmaslik va hokazo tabarrukan bajaramiz. Bunaqa odoblar. Mana uni orqasidan Xudo taolo bilmagan yoki ba'zi eshitmaydiganlarni, uzr-ma'zurlarini ham bayon qilib ko'rib, keyin butun umumiy musulmonlarni o'rtasidagi hukmlarga o'tgan. Ya'ni masalan, birov xabar olib kelsa, uni tekshirib ko'rmasdan turib ishonmaslik. Yaxshilab tekshirib olishlik haqidagi hukm. Barcha yer yuzidagi barcha musulmonlar bir-birlari bilan aka-uka ekanliklari. Xudo taborak va taolo yer yuzidagi barcha musulmonni bir-biri bilan aka-uka dedi. Ya'ni la ilaha illalloh Muhammadur Rasulullohni u bizning dindagi birodarimiz. Shu gapni aytdimi? U bizning dindagi birodarimiz. Uning dini, uning millati, tili, irqini e'tibori yo'q. Qop-qora negir u la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh dedimi? Bizning birodarimiz hisoblanadi. Yer yuzining mashriqidami, mag'ribidami? Biz mag'ribida turgan bo'lsak, u mashriqdagi odam, mashriqdagi odam musulmon, uning boshiga tashvish tushsa, xuddi o'zimizning birodarimizning boshiga tashvish tushgandek, o'sha tashvishdan mahzun bo'lamiz. Ana shuning uchun musulmon yurtlardagi musulmon yurtlarni haqqiga duo qilib turishligimiz ham zarur bo'ladi. Musulmon yurtlardagi bo'layotgan notinchlik va hokazolar haqida umum duolarimizni eslab turishligimiz lozim bo'ladi. Mana undan tashqari Xudo taborak va taolo bir-birovlarimizni masxara qilmaslik, bir-birovlarimizni g'iybat qilmaslik, josuslik qilmaslik va hokazo shu hukmlarni bayon qiladilar. Orqasidan Xudo taborak va taolo aytib bermoqchi bo'lgan oyat shu: A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhan nasu إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير صدق الله العظيم. إيه إنسانlar. Bu hitob endi butun insoniyatga ketyapti. Tepadagi xitoblar mu'minlarga bo'lib kelyapti. Endi bundan bag'idagi xitob butun insoniyatga bo'lyaptiki, ey insonlar, albatta biz sizlarni bir erkak va bir ayoldan yaratdik. Haqiqatan ham har birimiz
Hazrati Odam alayhissalotu vassalom va momo Havo onamizdan tarqagan zurriyotlarimiz. Bani Odam deydi, Odam deydi. Odam degan so'zni nimasi ham shu Odam alayhissalotu vassalomda ismlaridan. Odamda Odam deganini sababi nima? Desa Alloh taborak va taolo Odam alayhissalotu vassalomning yerning adimidan, ya'ni yuzidan degan. Yerni yuzidan yattan battan tuproq olib turib, uni loy qilib yaratgan. Yerning adimidan yaratilganligi uchun odam deyildi. Olam deydi-ku, olam degan. Olam degani belgi degani. Alomatdan olingan. Alomat. Alomat qachon qo'yiladi? Alomat bir narsani borligini belgi qilib alomat qilib qo'yadi. Masalan, mashinadagi nimani tushunsa, belgi qilib qo'yadi, mayda oshxona bor deydi, mayda svetofor, mayda poyezd yo'li bor-da, alomat qilib qo'yadi. O'sha alomat deydi. Inson butun olam, butun borliq o'zini yaratuvchisi borligiga belgi. Ana shuning uchun olam deydi. Bu olamda ichidagi odam esa yerning, o'sha yerning adimidan, ya'ni yerni yuzidan olib turib, tuprog'i yerni yuzidan olib yaratilganligi uchun odam deydi. Havvoni hammasini o'ziga yarasha shunaqa nimalari bor, bayonlari bor. Odam alayhissalotu vassalom bilan momo Havo onamiz jannatdan yerga tushib, birlari yerni bu chekkasiga, birlari momo Havo onamiz Hindistonga, Odam alayhissalom nima shartlar demish, Shirlankaga. Ashaqqa tushgan degan nimalar bor-da rivoyatlar. Butun yer yuzidagi hamma insonlar Hazrati Odam alayhissalom va u kishining ayollari momo Havo onamizdan tarqagan avlodlarimiz. Endi Xudo taborak va taolo oyatni davomida eslatib aytadiki, va ja'alnakum shu'uban va qabaila. Sizlar bitta insondan yaratilgansizlar, ikkita insondan tarab dunyoga tarqagansizlar. Endi sizlarni Xudo biz deyapti Xudo taolo bir necha millat va elatlar qilib qo'yganligini eslatyapti. Ha? Tilimiz har xil, ha, necha xil til bor yer yuzida. Ha, necha xil millat bor. Ha, rangi oq, qora, bug'doyrang, sari va hokazo necha xil ranglar bor. Shuncha holatda qilib tarqatib qo'ydik dedi Xudo. Nima uchun? Desa arqasidan buni sababini ay bayon qilib aytadiki, lita'arufu bir-birlaringizni tanishliklaringiz uchun. O'zaro bir-birimizni tanib turishligimiz uchun Xudo taboraka va taolo bizni mana shunday holatda tarqat. Tilimiz boshqacha, dilimiz, nimamiz, rangimiz boshqacha va millatimiz boshqacha qilib bino qilibdi. Endi millat u tillar haqida gap ketganda bir pasda biz insoniylik tabiatimizda shu narsa borki, biz palon millatdan yaxshimiz degan tushunchalar paydo bo'lishni boshlaydi. Shuncha Xudo taborak va taolo millatu illatlarga tarqatgan Parvardigor nima uchun shunaqa qilganini aytib turib aytadiki, inna akromakum indallohi atqakum. Albatta sizlarni Alloh subhanahu va taoloning huzuridagi eng mukarramingiz, ya'ni hurmatga doyig'ingiz taqvodoringiz deb aytadi. Bir tomondan qarasangiz, hozirgidagi o'ylaganimizdek, bu dunyoda u arabmi yoki ajammi, o'zbek yoki qirg'izmi, tili qanaqa farqi yo'q. U oqmi, qorami farqi yo'q. U pulmi yoki hurmi, bunisiga qarab emas, balki o'zining qalbidagi va o'zidagi taqvosi bilan Xudo taoloning huzurida muqarrabligi, mukarramligi chiqarkan. Xudo taoloning huzuridagi mukarram va muqarrabligi chiqadi. Yana bitta tomonidan qarasangiz, bu Xudo taborak va taoloning adolatiga dalolat qiladi. Yer yuzida yashayotgan va yashab o'tgan va endi yashaydigan hamma insonlar Allohning bandasi. Alloh o'zi yaratdi hammasini. Endi yaratgandan keyin har bir bandasiga Xudo taborak va taolo muqarrab bo'lishlik imkoniyatini berdi, ba'zisiga xoslamasdan. Masalan endi, masalan aytaylik-da, falon joyga ishga kirish uchun endi falon joyda o'qiganlar kerakda yoki falonchilardan bo'lsa kerakda deydi. Unaqa joy yo'q. Unaqa narsa yo'q. Har bir inson taqvoda astoydil bo'lsa, dinini mahkam ushlab, taqvoni mahkam taqvoga astoydil harakat qilsa, u muqarrab bo'lishlik imkoniyati bor. U hur bo'ladimi, pul bo'ladimi farqi yo'q. U qoramı, oqmı farqi yo'q. U millati, dini millati tilidan farqi yo'q. U islomga, shariatga, Alloh buyurgan shariatga to'liq amal qilib, o'sha shariatga muvofiq taqvo qilar ekan, uning martabasi Allohning huzurida ko'tarilguchidir. Mana shu Parvardigorning bu adolatiga ham dalolat qiladi, ham bizning har birimizda alohidada imkoniyat borligiga ham dalolat qiladi. Ertaga nasabdan palonchilarning avlodi
katta ekanligimizdan emas, balki o'zimizni qilayotgan amalimiz haqida so'ralamizda. Hazrati Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarini shunday eslaydida. Hazrati Fatima onamizga qarab aytmadilarmi? Ertaga odamlar amali bilan kelganda, "Sen meni qizim ekanliging, men senga hech qanday yordam bera olmayman" dedilar. Ey ammajon, ertaga odamlar amali bilan kelganda, "Men sizga hech qanday yordam qila olmayman" dedilar. Amakijon Hazrati Abbos roziyallohu anhu ga, "Ertaga odamlar amali bilan kelganda, men sizga yordam bera olmayman." Har bir kishi o'zini amali bilan dedilar. Demak, har bir kishi o'ziga amal, tepamizdagi nasabimiz palonchiga emas, balki o'zimizdagi amalga harakat qilishimiz kerak ekan. Chunki har bir kishida hozir aytganimizdek ham taqvoga, ibodatga mukarram, muqarrab bo'lishga imkoniyat alohida bor, ham bu Alloh taoloning adolati. Alloh taolo oyatni davomida aytadiki, "Innalloha alimul xabir." Albatta Alloh taolo bilguvchi va xabardor zotdir. Ustozlarimiz, ulamolarimiz aytadilarki, oyatlarning oxirida Alloh subhanahu va taolo o'zini buyuk sifatlarini keltiradi. Lekin bu shu buyuk sifatlari tepada kelayotgan mavzuga siyoq kalomlikda, tepada kelayotgan siyoqi kalomga aloqasi bo'ladi. Bu aloqa nima? Alloh taborak va taolo bilguvchi zotligini, Alloh taborak va taolo xabardor zotligini haqida o'ylasangiz, nima? Tepada taqvodor Alloh taoloning huzuridagi mukarram, muqarrab banda bu taqvo sabab bilan bo'lar ekan. Bir odam o'zini taqvodor ko'rsatyapti-yu, lekin u xudo uchun taqvo qilayotgani yo'q. Odamlar meni taqvodor qilsin deb taqvo qilyapti. Xudo bilib turibdi, undan xabardor. Bir odam odamlarning oldida taqvo qilib, o'zi yolg'iz qolganda taqvo qilmayapti. Alloh bilib turuvchidir, xabardordir. Va hokazo. Demak, bog'liqligi shu. Siyoqi kalomga bog'liqligi tepadagi taqvodorni qilayotgan taqvosini har bir holatidan Alloh taboraka va taolo xabardor. Endi taqvo nima o'zi bu? Taqvoni qanday tushunamiz? Taqvo saqlanmoqlik degani. Taqvo so'zi saqlanish so'zidan olingan. Muttaqin degani taqvo saqlanguvchi degan ma'nolari chiqadi. Taqvo nima desa, eng sodda ta'rif Hazrati Umar roziyallohu ta'ala anhuning ta'riflari. "Sen tikonli yo'ldan yurganmisan?" dedilar. "Tikonli yo'ldan yalangoyoq yurib ko'rganmisiz? Yoki yurmagan bo'lsangiz, yurgan odamni tasavvur qilib ko'ring-da, qanday yuradi? Oldin yaxshilab ko'zi bilan qarab oladi. Tikan yo'qligiga ishonch hosil qilgandan keyin oyog'ini sekin qo'yadi. Shiroq deb qo'ymaydi. Nimaga? Ko'zim ko'rmagan bo'lishi mumkin, bilinmaydiganlari bo'lishi mumkin. Sekin bosay deydi. Oyog'ini paypaslab bosadida, tikon yo'qligiga ishonch hosil qilgandan keyin ne qattiq bo'lsin. To'g'rimi? Inson taqvo mana shu taqvo shunga o'xshaydi deydilar Hazrat Umar roziyallohu ta'ala. Inson har bir kunini, har bir lahzasini, har bir soatini mana shunday o'tkazishligi taqvo. Ya'ni shu ishimda Allohning g'azabiga tushib qolmaymanmi? Shu ishim meni do'zaxga olib borib qo'ymaydimi? Shu ishim meni shariatga nomuvofiq emasmi? Deb har birini yaxshilab qilayotgan amaliga oldin yaxshilab qaraydi va paypaslab tekshirib ko'radi. Ko'zim bilan ko'rmagan bo'lsa, o'zim bilmayotgan bo'lishi mumkin, domla qana bo'ladi, to'g'ri qilyapmanmi deb so'raman ko'radi. Sodda qilayotganda-da, o'zicha amal haligini bilganiga amal qilishga harakat qiladi, yaxshilab tekshiradi. Ko'ngli to'lmasa borib so'raydi, "Men to'g'ri qilyapmanmi?" deb ham so'raydi. Demak, taqvo mana shu. Shariatga Hazrati Sofa Doyar bobomiz shariatdan tashqari riyoza emas to'at, qabohatdir, qabohat. Juda chiroyli qilib ta'rif etganlar. Taqvo shariatga muvofiq bo'lsa, ini taqvo bo'ladi. Shariatga muvofiq bo'lmasa, u taqvo bo'lmaydi. Shunday bir odamlarni ko'rganman. "Men siz bilsa, unaqa deb o'ylaysiz. Men har kuni ertalab turib quyoshga, oyga, yulduzlarga salom beraman." deb shunday e'tiroz bildiryapti. Kechgacha butun ko'ziga ko'ringan narsaga salom bergan taqdirda ham u shariatga muvofiq emasmi? U qilayotgan ishi hech ish, hech narsa. Chunki bunga Xudo buyurgan yo'qda. Buni qilishga Xudo buyurgan yo'qda. Yoki bo'lmasa, "Siz bizni deyapsiz-ku, mana narsadan yeymanu boshqa hech narsa nima uchun yemaysan?" desa, savolga javob yo'qda, Xudo uchun degan narsa yo'q. Ashunda men nima ajraydim? Shariatdan tashqarimi? U ibodat hisoblanmaydi. Men aytmoqchi bo'lgan gap shuki, avvalo har bir ishda niyatimizni to'g'ri qilaylik. Hatto qizlarimizga, ayollarimizga ham
ular har bir qilayotgan ishlarda ixlos bilan muhabbat bilan qilishlikni o'rgansinlar toki qilayotgan bir ishda yo savob yoki savobga ega bo'lmasligimizni niyat holati niyatlarimizga e'tibor bo'lar ekan. E'tiborlaringiz uchun rahmat va oxir da'vana alhamdulillahi robbil alamin.